Men undaylardan emasman. Yaxshimisiz, opa? Rahmat, yaxshi. Nima qilyapsiz bu yerda? Man o'zi Senegaldanman, Afrikada Senegal. Man o'zi Senegaldanman, Senegaldan O'zbekistonga kelib nelegan bo'lib yuribman. Shunaqa. Tushunyapsiz? Meni do'stlarim bor Kot-d'Ivuardan. No, noto'g'ri tushunmang. U joyni yuvadi demayapman. Kot-d'Ivuar degan davlat bor. Yana bir kursdoshlarim bor Gondurasdan. U ham davlat. Nomlari g'alati ekanmi? Nimaga, yaxshi-ku. Shunaqa davlatda meni tanishlarim, qadrdonlarim borda. Sizni o'sha Instagramda ko'rdim. Men sizni Instagramda kuzatdim. Bir ikki marta izingizdan ham kuzatdim, sezmadingiz. Podyezdingizdan kuzatdim tunda. Uni ham sezmadingiz. Balki sezib sezmaganlikka oldingizmi? Sezib sezmaganlikka. Opa, xullas, yurib gaplashaylik, bir Mayli, joyga borib.